Abu Saxiydagi eng arzon stol, stullar, umuman eng arzon mebellar qayerda degan mijozlarimiz uchun, o'rtoqlar, mana sizlarga 50 dollarga chegirmaga tushib ketgan mana shu stullarimizni ko'rsatib o'taman. Bular 100% yong'oqdan yasalgan, o'rtoqlar. Oldi, orqa tomonlari material bilan qoplangan. Bundan tashqari tepalarida отдельный naqshlar bilan bezatilgan ekan. Mana bu yumshoq o'tiradigan joylari ham juda ham zo'r, mazza qilib ishlatadigan variant. Teglari ham materialdan qilingan, juda ham chiroyli, 100% yong'oqdan qilingan ekan, o'rtoqlar. Xullas, ushbu mebelimizni donasini borig'i 50 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Mehmonxonaga, to'yxonaga, xullas, qayerga xohlasanglar, juda ham chiroyli ko'rk, bezak berib turadigan mebel. Mana shu orqamda turgan stoli 12 talik komplekti bilan birgalikda chegirmada borig'i 676 dollarga xarid qilsanglar bo'ladi. Manzilimiz Abu Saxiy arkani ro'parasida joylashgan Vernon Lux mebel do'koni, o'rtoqlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Mazza qilib foydalaninglar. Barchalarni kutib qolamiz.